ko'zni tiyish haqida aytiligan hadislar asosan erkak kishini nomahram bo'lgan ayolga qarashigi haqida aytilingan to'g'rimi nomahram ayolga nomahram erkak qarashi haqida aytilgan ko'proq hadislar ammo erkak kishini erkak kishiga qarashidagi odobi ham bormi shariatimizda aytilinganmi shariatimizda bu haqida nima deyilgan erkak kishi boshqa bir erkak kishini tizzasi va kindiga orasiga nazar solishi mumkin emas harom bu ikkala erkak qarindoshmi begonami musulmonmi kofirmi farqi yo'q tizza bilan kindikni orasiga nazar solishlik mumkin emas payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar imom muslimdan keltirilgan hadisda erkak erkakning avratiga nazar solmaydi ayol ayolning avratiga nazar solmaydi